Ya, assalomu alaykum. Привет. Qalaysiz? Я не понимаю. Guli bo'lsa kerak. Guli, короче, men sizni yaxshi ko'rib qoldim. O'zbekistonga olib ketaman, menga tegasiz, meni xotinim bo'ladi. Не-не-не, мне не интересно, у меня парень есть. Agar hozir menga tegishga yo'q desangiz, men o'zim suvga tashlab o'ldiraman. Ну, давай, иди плавай. Давай, давай. O'ldiraman. Да. Men o'laman. O'laman hozir. Qara, bir, ikki, da? Да. Ой, дурак. Abbos, Abbos, ko'kyapsizmi? Shunga keldim, mana o'tiruvdim, oldimga keldi. Men sizni yaxshi ko'rib qoldim dedi. Men ruschani tushunaman-u. Tushundim, yaxshi ko'rib qoldim. Agar hozir yo'q, tanishmayman siz bilan desangiz, deyapti, o'zim tashlab o'ldiraman dedi. Men aytdim, jinnimisan, men O'zbekistonda sharafatim bor o'zimni dedim. Haqiqiy erkak Ha, men- shunday bo'lishi kerak. Молодец. Men o'z sodiqman. O'sha kun men mast edim, mast edim.